Manga qara, Laziza sanmisan? Ha, man. Aziz akam bilan yurgan sanmisan? Nima edi? Oh, manga qara, xotini bo'laman. Aziz akam yoniga umuman yaqinlashmagin, tushundingmi? Yaqinlashsam nima bo'ladi? Qani, san yaqinlashib ko'rchi, man senga nima bo'lishini shunaqa ko'rsataman. Sendeki xotini borligini eshitmagan ekanman Aziz akani. Ana endi eshitding, endi bilding. Xotini o'lgandi shekilli Aziz akani. Endi manman xotini, o'lgani o'lib ketdi. Ha. Tushundingmi? Agar yana bir marta Aziz akam yoniga yaqinlashsang yoki telefon qilsang, yoki telefon qilganlarida biron marta javob bersang, o'ligingni ham topisholmaydi, tushundingmi? An qarang qo'rqib ketdim-u. Shunaqaman, qo'rqitaman, qo'rqgin mandan. Qanaqa bo'ldirasiz? Oyog'imdan daraxtga osib o'ldirasizmi? Qanaqa bo'ldirasiz? Yo'q, shunchalik yosh bolacha fikrlisan. Man san sochingni ko'chada kalga olib, basharingga уксус sepib ketaman. Qandoq, tushunding? Voy. Hech kim qaramaydi. Hayotingda umuman hech kim qaramaydigan qilib ketaman. Oyoq qo'lim qaltirayapti, Gula. Eh, valdirama. Короче, mani eshitding, tushundingmi? O'zingga qarab ish qilgin.